sizga shakar. Mana murabbo. Mana qoshiqlar bilan. Aytganda choy ham damlab qo'ydim. Mana sizga. Men o'qishga ketyapman oyijon. Bemalol mazza qilib nonushta qilib oling, xo'pmi? Oyijon, bu ham nonushta ham tushlik. Bir amallab o'zingiz eplab olasiz, xo'p? Agar joy qorningiz ochib ketsa, o'zingiz nimadir qilib olasiz. Men Shohruh akam bilan mazza qilib kafeda ovqatlanib kelaveraman. Vaqtim bo'lmayapti o'zi. Mayli, oyijon, mana issiqqina choy damlab qo'ydim sizga. Mazza qilib iching, yoqimli ishtaha. Men ketdim o'qishga. Bo'pti. Yapsız oyi. Hay toba. O'zi yildan burun kelib olgan bo'lsiz. Yana bunga qo'lingiz uzatishingizni qarang. Nimaga xonangizdan bu yoqqa chiqib oldingiz? Sizga chiqib oling dedimmi? Hali qazo-qazo mehmonlar keladi betga. Men sizga yildan burun chiqib oling deganim yo'q-ku. Yana ishingizni qarang. Kamroq yeng, hali mehmonlar kelsa qo'lingizni uzatavermang. Duxi-buxi ham sep olishingiz kerak. Hidingizni qarang. 2 oy bo'ldim, 3 oy bo'ldim cho'milmaganingizga. Keyin chiroyli kiyimlarimiz ham kiyib olishingiz kerak. Buni kiyib olganingizni qarang. Keyin menga qarang, hali odamlar kelganda o'zi hammaga o'zingiz rahmini keltirib, rasa o'zingizdan sponni yoqib yig'lavermang. Eshitdingizmi? Odamga o'xshab o'tiring. Hammaga rahmi kelib bir narsalar demasin. Ovsinmi kelamiz, uyaltirmang hammani yonida. Yuring, boshqa kiyimingizni kiyib oling. Yerdan bir kirib olganlarini. Tez-tez bo'ling. O'zim chiq deganda chiqasiz. Bir pasda hidlar bosib ketibdi uyda. Duxi-puxi ham sefomabdi. Qiz tarbiyalayotganda ham o'shalarga aytsa bolam, boradigan joying mendan keyingi uying shu. Mendan ketding mana. Endi boradigan uying shu. O'sib o'nishingizni o'ylasangiz, o'sha qariya onangizmi, qariya otangizmi, o'shalarga qarab, o'shalarning duosini oling deb tarbiyalasa-chi, qiz tarbiyasiga ham Alloh ustiga Alloh nur bo'lar edi. Masalan, o'sha qizlar ham ha deb gapga kirgan bo'lardi. Alekiga mana bitta narsa, bitta o'sha qizning anaqasi emas deb, bu yerda o'g'illarda ham ayb. A sen shuni kelin qilib, uyinga kirgizib ovorvatsang, deb masalan-chi, mana o'sha o'g'li ham-chi ayoliga tushuntirib, mana meni mamam keksa anam. Siz o'shani bilib keldingiz. Masalan, meni keksa otam. Keling, ikkalamiz birgalikda shuni anaqa qilaylik. Ertaga bizga ham, biz ham shu kunlarga tushamiz. Lekin kelin bir narsa desa, eri ham shunga ko'nib ketish kerak emas-ku, to'g'rimi? Masalan, uning onasi-ku. Keling, birgalashib o'sha bir qo'lida anaqasini qo'ysa, masalan, onasini qo'ysa, bir qo'lida xotinini qo'yib, ikkalasini baravar ushlaydigan ham erkak bo'ldi. Mana ahvolga tushdim. Qanday yurardim? Bu uy-joylarni uy-joy qilguncha belimdan quvvatim ketdi, kuchim ketdi. Mana shu gullarni cholim rahmatli hammasini ekib, gullatib, chiroyli bog'la yaratdi. Xotinjon shetda navaralaringni o'ynatib o'tirasan deb ketuvdilar. Mana endi oqibat. O'g'illarim juda oqibatsiz chiqdi. Kelinlarim beadab chiqdi. Na hurmat qilishni biladi. Na bir kosa ovqat tutishni biladi. Hammani farzandi shunaqamikini? Yo'q. Yo'q. Mana qo'shnimizdir. Kelinlar uch mahal ovqat qilib beradi. Qo'ydish qo'shnimiz yarim kosa ovqat olib chiqib yeb mazza qilaman, mazza shunaqa shirin. Va mana noningiz. Bo'pti, men futbolga ketdim. Kunim quruq bo'rkiringa qoldi. Shuni ham navaram olib chiqib berdi.
Bir piyola su versem hiç kim istemeydi, düşünmeydi beni. Tilden hem kaldım. Vay oye, non yeb o'tiribsiz mi? Qozi men bitlan sipirib qo'ygan edim. Yana non shotchadi endi. Oye, nima qilganingiz bu? Uf. Men bedanalaringiz ham jonga tegib ketdi, sayraverib. Sayrashini qarang, pitpildiqlarni. Oye, non shot to'kilyapti. Xullas, men o'qishga ketyapman. Uyda ovqat yo'q, o'zingiz bir amallab ovqat qilib olasiz. Ben Shohruh akam bilan o'qishdan keyin kechki ovqat qilib kelaman, xo'pmi? Ana jiyanimiz bor-ku, u ham qayoqqadir ketgan. Ey, chekiga o'tsin sani. Dimashlarni yo'q qilib yuboraman Shohruh akamga yetib. Yoki singizlarni o'zlari olib ketsinlar, xo'pmi? Jonga tegdi. A, aytgandek, kenayim ham telefon qildilar. Ular ham ovqatlanib kelishar ekan. Bir amallab kuningizni o'zingiz ko'rib oling, xo'pmi? O'zingiz ovqat qilib oling. Voy, oyijon, nimaga chiroyli ko'ylaringizni kiyib oldingiz? Sinchlimi? Qayerdir ketyapsizmi? Ha, o'zingiz yuvmaysiz-da bu ko'ylaklarni. Men o'lib tirilib yuvaman. Kecha opam keldilar-da. Shuni kiyib ketdilarmi? O'zingiz ish qilmaganingizdan keyin shuday kiyib olib o'tiraverasiz. Mayli oyi, men ketdim o'qishga. Kech qolaman bo'lmasam, charchamay. Mana bunaqa nonlarni ichkariga kirib yeng, xo'p, iltimos. Menga ishonch tirmang. Oyi, oyi. Voy, oy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, nima bo'ldi? Nima u oyi, gazni nima qo'ydingiz? Ha, gazni pasaytiringmi? Nima qo'ydingiz? Voy, oyi, nima bu? Butqa qilyapsizmi? Butqami? Hech kim yo'qmi uyda? Kelinlar qani? Ketdimi? O'g'illaringiz qani? Yo'qmi? Choylaringiz ham yo'qmi, oyi? Choy ham damlab berishmadimi? Ovqat yedingizmi? Yemadingizmi? Nega, nima bo'ldi? Ne yig'layapsiz, oyi? Nima bo'lay? Odamgarchilikdan chiqib ketdim akam bilan ukam. Siqilmay, oyi. O'zim olib ketaymi, o'zim qarayman. Men o'zim qarayman, ona keta qoling. Xo'p, deyman, qarayman, oyi. Buyuring, onajon. Xo'p, deyman, qarayman, ona. Men qarayman. Yuring, men qarayman, oyi. Kelinlaringiz qaramayapti, o'g'lingiz qaramayapti. Yura qolaman, olib ketaman. Navaralaringiz bilan o'tirasiz. O'zim qarayman, ona. Yuring, ketaylik. Olib ketaman. Shu butqaning ismi. Yuring, ona. Oyi, yuring. Yuring, oyi, ketaylik. Borgan oilangizda ota-onaga nisbatan bo'layotgan muomalaga qarab kelinlar ham xuddi shunaqa muomala qiladi. Agar siz ota-onangizni hurmat qilib, o'g'il, onamni ertalabki nonushtasi mana shu vaqtda tayyor bo'lsin, yo onamni bunaqa holatda mana shunday qo'ymanglar, yoki kiyimi toza bo'lsin, kechki ovqat o'z vaqtida bo'lsin, yoki bo'lmasam bir o'zini ota-onasiga bo'layotgan munosabatlarini kelinlarga singdira olsa, kelinlar ham shunga qarab yo'l tutadi. Chunki har bir qiz o'sha oila qurishdan avval, oila qurgandan keyin ham oilani mustahkamlashga harakat qiladi. Har birimiz ham inson borki, oila qurgandan keyin, turmushga chiqqandan keyin o'sha oilasini mustahkamlab, o'sha oilada singib ketishga harakat qiladimi? O'sha vaqtda nima qiladi? Oilada urush janjal chiqmasligi uchun turmush o'rtog'ini aytgan gapini, vazifalarni so'zsiz bajarishga majbur. To'g'rimi? Shunday vaziyatda o'sha o'g'il ota-onasiga nisbatan munosabatlarini to'g'ri qo'yib bera olsa, to'g'ri yetkiza olsa, kelinlar ham shunga qarab munosabatda bo'ladi. Qale. Zo'r bo'ldi. Restoran yoqdimi? Ovqatlari yaxshimi? Va, cho'tki ekan. Yaxshi ekan. Restoran yaxshi ekan, ovqat yoqmadi dadasi. Nima yoqmaydi? O'sha kunga olib borganingiz boshqacha edi. Anaqalari ham boshqa edi. Umuman ta'mi yoqmadi menga. O'sha kunda restoran zo'r. O'sha kunda joy yaxshimidi? Yo'q, o'shani olib borganingiz oyim aytayotganlardan ham zo'r edi. Ha, ana borganimiz, ana oldingi hafta bor. Ha, bor. Mayli, erta kechqurun o'sha yerda. Ha, erta kechqurun o'sha yerda ovqatlanamiz. Sen o'z tushlikda nima yeyapsan? Men bu xolamnikida ana ovqatda maza qilib yeb yuraman. Bu mozlarga butqa taylab yeb o'tiribdilar. Butqalar rasa ana butqalar rasa bemaza ekan. Yo'g'i? Nimaga bemaza? Bemaza ekanmi?
o'zining ovqati qilib kutmadimi? Qilyapti, bir xilda qilmayapti shekilli dadasi. Keyin somsa pomsa olib keberaman deydi, olib keberdizmi oyimga? Ha, kecha ikkita somsa olib keberdim, hali turibdi, bittasi chishlangancha qotayotibdi o'sha ustida. Dasturxon ustida qotayotibdi. Ostini men biram menga osilib olgan, butun og'irligini solib olgan. Ani 6 sotli yer oldingizmi dadasi, tezroq harakat qiling. Olganman, endi anu hujjatlarni rasmiylashtirib bersak, keyin imorat qurilishi boshlab 1 yilda xudo xolisi yangi imoratga chiqib ketamiz. Tez harakat qiling, chiqib ketaylik shu yerdan dadasi. Chiqib ketamiz, chiqib ketamiz. Mayli, shu mahallada ham mana hamma uchastka qiyotdi, tar parra qilibcha jonga tiddi bular. Kechasi uyqu yo'q, boshqa yo'q. Ertaga boramiz endi. Qarang, chiroyligini bizga ham shunaqa uchastka qurib berasiz dadasi. Quramiz, quramiz. Ko'pchiliklar ko'chada ovqatlanishni yaxshi ko'rib qolganda, masalan, o'sha oilaning ham o'g'illari kechqurun o'sha ko'chada ovqatlanishni o'zlariga bir map ko'rib olganda, masalan, mana ana uyda o'tiribdi. Ana nima ichyapti, nima yeyapti, u bilan ishi yo'q. Ana kashaydimi? Ana umuman hech narsa yemaydimi? U bilan ishi yo'qdi. Ketdik. Bolalarini, xotinini oladdi, restoranma, restoran ovqatlanib yuribdi. Anam unda shildirlagan bir kasha suvga pishirdimi uni, sutga pishirdimi uni? Qatta sut bo'ladi endi u onada. Shuni yeb o'tirgan bo'lsa, biz mana bunaqa qilib o'tiribmiz. Qanaqa bo'ldi ekan deb o'g'ilning xayoliga kirib ham chiqqan bu narsachi. Faqat u hozir bolalari bilan andarman. Ayolining ko'ngli to'q bo'lsa, bolalarining ko'ngli to'q bo'lsa, faqat o'sha bilan anaqada. Qanaqa tarbiya ketgan endi bilmaymiz-ku to'g'risini aytganda. Masalan, shu ona ham o'sha bolalarini o'sha paytlarda u ham keragincha tar anaqa qilib qo'ygandir, yetarlicha masalan o'shalarga ham mayli o'sha paytda o'sha zamonda restoran yurish bo'lmasa ham o'shalarga issiq non yopib bergandir, issiq ovqatni qilib qo'ygandir. Lekin bugun o'sha bola esdan chiqarib yubordi ko'sh kunlarni, to'g'rimi? O'sha ana nima qilib o'tirsa, o'sha yerda o'tiribdi-da, lekin bu o'zini bilganini qilib yuribdi. Alo. Ha, Jasur. Yaxshimisan? Nima bo'ldi yer? O'sha kechagi joymi? Ha, aytdim-ku, kecha o'sha narx bo'lsa, o'sha narxga gaplash, uka. Ko'nyaptimi? Bo'ldi, ko'nyakkan bo'lsa. Ha, hali abetdan keyin o'tib, zakalatlarni berib, keyin qolganini hujjat tayyorlagandan keyin hammasini beramiz-da, xudo xolisi. Ha, ha, o'shatdan. Ha, o'sha burchini berursin, burchini. Ha, bo'ldi. Ha, o'sha 6 sotu. Bo'ldi. Thank you. Jasur, telefonlashamiz, xo'p. Yaxshi. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsiz. Yaxshimisan? Yaxshi bo'lsan? Ha, rahmat. Charchamasdan. Nima gaplar? Tinchmisizmi? Tinch. Kir uyga. Yo, Shohruxqan. Shohrux? Bilmasam, yurgandir u yerda. Kecha kelgan bildingizmi, aka? Kecha? Ha. Uyga kelmadi. Uyga keldim. Kelganimni ham bilmadingiz. Onam och qolayotganini bilasizmi? Qay mahal kelding? Abitda keldim. Kechqurunga ovqat yo'q. Abitda ovqat yo'q. Ertalab nonushta yo'q. Nima qilyapsiz o'zi? Nima deyapsan? Kecha men 2 ta somsa tashab ketdim. 2 ta somsangizni ko'rdim, yomadilar tishlaridan. Qotib qolgan somsangizni ko'rdim, aka. Xo'p, nima qiling? Nima deyapsiz? Nima deganingiz? Nima qiling? Kim qaraydi onamga? Shohruh qani, xotini qani? Nima qiling? Baqir chaqir qilmang. Yo, baqir chaqir qilaman deb. Qo'ni qo'shlar yo'q. Qo'ni qo'shidan uyalsanglar onamga yaxshilab qaring. Och xovatdilar, kirlari bir balo bo'yapti yeniligi ustida kiyimlar. Ne qaraymiz-ku, kim qaraydi? Keling, ishda bo'lsa, Shohruh ishda bo'lsa, xotini o'qishda bo'lsa, aslida restoranga borishga vaqtingiz bor. O'zingizni kiyimchilik vaqtingiz bor, lekin onamni kirini yuvishga, ovqat qilishga hech kim vaqti yo'q. Menga qara, mahallaga yo'l shallaqlik ko'rmayman. Mahallada ham gap chiqib bo'pti o'zi. 2 ta olimalikni o'g'il bolalar qaramayapti bolasiga, onasiga deyapti. E, gapiradi hamma, elosiga elitib bo'lmaydi, nima deyapsan o'zing? Mahallaga chaqirishyapti. Qanaqasiga? Chaqiradi mahalla. Restoranga borishga vaqti bor. Menga qara, menga aqllilik qilmaydi. Agar boqsang, ana olib borgunda o'zing boq. Olib ketaman, boqaman. Boqmayotgan bo'lsanglar. Men boshqa yo'ldan yer oldim. Nima hisobingiz qolmabdi sizlar? Uchastka oldim, uchastka qilib chiqib ketaman. Shohruh xona o'zi Shohruhga yetamiz. Shohruh o'zi qarab, o'zi boqadi. Xo'p, siz akamsiz-ku, siz yo'l yo'riqqa solishingiz kerak-ku, aka. Yo, nimani yo'l yo'riqqa solmayman? Onam och qolyaptilar, mahallada shuncha gap. Yo, menga qara. Bizani o'qitdilar onam, bizani o'qitdilar o'zlari. Yo, senga aytaman, keni ishda bo'lsa, bolalar o'qishda bo'lsa, Shohruh ishda, men ishdaman, Shohruh xotin o'qishda bo'lsa, kim ovqat qiladi? Xo'p, kechqurun qilib qo'ysa bo'ladi, isitib yirdilar o'zlari hammasi. Qilyapti-yu ovqat, mana bir mahalmi? Bir mahal ovqat qilyapti. A, o'zingizlar uch mahal ovqat yeysizlar ko'chada? Bitta onamni
ishxonadan kelib uch mahal ovqat pishirib kelayin-a o'ylagan obtoda borib kelish o'zimi? Siz xotiningizni o'ylaysiz, onangizchi? Yo, menga qara, sen kelayin bo'ladi, sen hurmatini qilgin. Ha, xo'p, bu onam bo'ladi menimcha. Xo'p, sizni ham onangiz-ku. Somsa olib kelib berdim kechikdi. Somsa ikkita dona qotayotgan somsangiz, maka. Yo, menga qara, qo'yib baqir chaqirmang, bor, menga qara, eringa baqir chaqirmang. Yo, sizni ham qilaman. Nima kerak? Kirsang kir, bo'lmasa bor. Kiraman hozir, ko'raman. Kiraman. Bor, ko'r chiq. Yo, menga shalla qiliqlanibdi kelib olib. Qizlar asosan ota-onani telefon qilib so'rashda ham yoki ota-onadan hol-ahvol so'rashda ham qizlar mehribonroq bo'ladi. Lekin bizi o'zbek xalqimiz o'g'il farzandni ko'proq xohlaydi, ko'proq kutadi, o'g'il bo'lishini istaydi. Har birta oilada o'sha natijada ko'plab oilalar buzilib ketayotgan holatlar bor. Lekin agar biz qaraydigan bo'lsak, qizlar ko'proq mehribonroq bo'ladi farzandlar. O'zingizchan, tuzumisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Ancak yaxşı bu kalbiz mi? Çünkü o yüzden ancak aldık kalbisiz, okat bokat yivarsın mı? Okat bokat bir yaşı attım, bir yaşı mı attı mı? Kelinle özünü yoldan bir kalkmaz mı? Bir kosa okat bir yaşken mi? Halı yok eken mi? Hani bunu oğuluz bilen kız izleyen, az gün ayçken eşitip kaldım. Tençliği mi? Gapirma geldiğim ancak ana kabuk kaldı diye uzis karna tartıp ki çakırıp durardız bulana. Yobze ya mazgine gapirip tartıp ki çakırıp koyulik mi gelirler? Bu miydi mi? Kanda oturardız da çıkmanımda ikilemiz işte bu uyuyun gül yıkıp bir pes kursan bu çak çaklaşıp oturardık. Da xolisi yana o'sha paytlar bo'lib qolar. Sog' bo'ling, omon bo'ling, yaxshi bo'lib qoling. Insof bersin kelinlarga ham. O'g'lingizga ham, qizingizga ham. Bo'ldi, katta bo'lgandan keyin qo'lingizdan hech narsa kelmas ekanda endi. Endi anaqa ovqat qilib berish olmasa, biz o'zimiz ham olib chiqib turamiz. Bir kosa ovqat kim o'ldiribdi? Shuncha qo'shnilaringiz bor, hammasi aqling no bo'lsa siz bilan. Ja ovqat berish olmasa o'zimizdan beraveramiz. Hisob bersin hammasiga. Mana hozir sizga sipqina sho'rva olib chiqdim. Ichib oling, xo'pmi? Shifo bersin opajonim, yaxshi bo'lib qoling. Sog' bo'ling. Men yana chiqaman sizdan xabar olgani. O'zim har doim ovqat olib chiqib turaman endi. Xafa bo'lmang. Shifo bersin Alloh. Sağ bolin. Mali. Sıkılmayın, kapı bulmayın. Kor. Ben çıkıp duramam, tesliyiz kabar ağanı sizden. Bunu içi alayım, soğutmasına hopma. Süzal kita suda halası, yani avval gideyim, ben zakıp oturamız. Ham sohbet bulup, koşunacağım. Bu hıçkım hem kurum yaptı, ne oğulları, ne gelinleri, ne kızları. Bir kursam tartıpki çakırıp, azgine nasihat kıp koyardım. Onanı hem şuna kıp koyar mı ki adam? Bitti tıldan koyardım ki şunu çelik kılar mı ki ne? Tırlıçayım, piymese cağı, piymese indi bundan bir oge. Kurmat kıp karamıydım ya. Şunda onanı kadriye yetme ya. Hali bu dünya kaytardım ya, kuradı sekin sekin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Opa, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Tuzumisiz? Kechmisiz? Ha, rahmat, o'zingiz. Yaxshi keldingmi? Sizlar yaxshimi, bolalar yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi, Xudoga shukr. Qanaqasizlar? Rahmat, Xudoga shukr. Tinchlikmi? Ha, voy, opa, tinchlik emasdi. Ha. Hozir opamgidan kelyapman. Juda ahvollari og'ir. Shundoq ko'rib yomon bo'lib ketdim. Inqillab, sinqillab zo'rg'a o'zlarini tutib oshxonada ovqat qozon ko'lib yotibdilar de. Nima qilasiz, sam shiqil amallab tushuntiryaptilar. Tushundimki, ovqat qornlari och o'zlariga harakat qilish ovqat qilyaptilar de. Uyda kelinlar bittasi ham yo'q, hech kim yo'q uyda. Qayerga ketgan yana bular? Ular qanaqa o'g'il bo'ldi? Ikkita kelini bor, ikkita o'g'li bor. Opam bechorani o'zi ovqat qilyaptilarmi? Ha, shu o'zlariga shu ovqat yemish tayyorlab oshxonada. Shu bolalarni mana opamning umri o'tdi-ya. Gapirmang. Ularni o'qitdi,
uysaldı. Bana şunçalıklı bağırdı, oğlu oturttu. Yine böyle nema haklıydı apamda. Apam beçoraki karıydıgan adam yok eken mi? Hiç kim yok yürürlen bittesi yemiyor. Ne navarıyla bağır. Bitti uzları. Hiç o kadar koron açırken payet. Hiç kim yok. İki gün buldu ben bağırıp gidenimde. İki gün buldu. Hala ondan başka bağırıp gidenim yok ben. Havaram alal gidenim yok. Bana uydan çıkalım hep bana. Hemmesi işe gitken. Şu bana bugün bağırdım, haz bağırsam. Şu ne göz bilen korsam. Şunu ınkılıp zor gözlerini. Ana oşxonada yuribdilar. Ovqat tayyorlayaptilar. Ovqat poqat olib kelmadingmi? Yo, olib keldim. Mana ham narsalar olib kelgandim. Endi o'zlarini kelsam oshxonada ekanlar-da. Kelinim, o'g'lim hammasi ko'chada. Ko'chada ovqat yeb kelishayotgandirdi. Uyda ovqat qilmasa. Ular kafelarga borib, bolachaqasini olib ovqat yeb keladi-da. Jo'javurda jon uyda ovqat qilsa bo'lmas ekanmi? Shu uyda qilsa shu opamga ham issiq ovqat bo'lar mana. Ular tartibga chaqirmasak bo'lmaydi singlim. Siz borib gapirganingizmi, sizning gapingizga kiradim deb o'ylaysizmi? Yo'q, kirsa kirmasa bilan tartibga chaqirish kerak. Lekin opam qachongacha mashnaqa qiynalib o'zi yolg'iz o'zi ovqat qiladi. Sog'lom bo'lsa ham mayli. Yo'q, gapira olmasa qana qilib u bechora qaraganda shu kunni ko'rish kerakmi? Mayli, lekin borib gapirganingiz ham yaxshi bir tarafdan. Bolalari oliy ma'lumotli bo'lsa, hamma narsasi yetarli bo'lsa, hech biror narsadan kamchilik joyi yo'q bilanmi? Uyat yok bana koşunu körgende. Nima deydi bular? Yo, şunca şu yaşki çıkarıp bola çaka kılıp endi ben bunaqa bo'lganda yaş qarmagan bular non sopishi bo'yotdi hozir. Astagfirullah, astagfirullah. Tavba kıldım, tavba kıldım. Odam qarigandan keyin nima bo'lishini bilmaydi-da. İşte bola uchun jonini berdi. Bular nima qilyapti o'zi? Ne hasratda o'stirib, o'qitib bularni oyoqqa turg'izib, mana oilali qilib, endi ahvollari shumi, qarang. Qara, jiyanlarim yomon bo'lib ketdim, shundoq. Tarman, albatta yomon bo'lasan-da. Mana hozir men davlan ham shu bolachaqa qilib ahvol dedim-da, shunaqa achinib ketdim opamga, voy. Tartibga chaqirish kerak bularni. Bo'lmaydi bunaqa. Gapiramiz, gapiring siz ham, men ham qo'shilib birga boraman, men ham gapiraman. Boramiz. Olsunjon, biram oynalarga tikilib o'zingizni aroq berib, ha? Siz rosa chiroylisiz. Endi bir o'zimga qarab olaydim. Kecha nimaga ovqat qilmadingiz qaynonamga? Voy, siz o'zingizni bilib olyapsiz. O'zingizni galingizda umuman ovqat qilmay ketibsiz-ku. Oyjon, qotgan non yeb o'tiribdilar. Sizni deb. Voy, men epladim. Ovqat qilib ketdim-ku. Siz umuman qilmabsiz-ku. Hech ham de, men o'qishga ketyapdim. Ovqat ham yo'q edi. Ha, desam, ko'chada ovqatlanamiz siz. Biz ham ko'chada ovqatlanib qo'ya qoldik, keyin oyijon o'zlari bo'tqami, nimadirlar qilib yeyaptilar. Amallabdilar xullas. Men pishirmasam, endi sizam pishirmaysizmi? Siz pishirib turaveringda. Voy, o'qishimdan ortsam qilaman. Ortmasam, o'zi kelmagandan kelishib olaylik-ku, opajon. Yo, menga ishonmang. Menga ishonmang. O'zingiz bilib ishingizni qilavering. Yaqinda uchastka olib chiqib ketamiz. Hakeza shuni harakatda yuribdi. Menga ishonmang. Voy bu endi sizda pul bor, uchastkani g'ami deb endi ovqat qilmasakansiz-da. Mani ham o'qishim bor. Qo'ying opa. Bu tildan qolib ketgan qaynona jonimizni ovqat bermasak, bermamiz-da. Kimga ham yetardi? Yo, bu kimga yozib berarmidi? O'zini-o'zi eplayapti-yu, bo'ldi. Uning uchun urushib ham o'tirmaylik. Arzimaydi bizani asablarimizni ketkizishga umuman. Masalan, mana atana qanaqa navbatchi bo'ladi? Bu atanaga qanaqa navbatchi bo'lishi mumkin? Kelinlar, mayli o'g'illari bo'lsa ham, masalanchi, qanaqa navbatchi bo'lishi mumkin? A kimning qo'ldan kelsa shu qilib ketavermaydimi? Insofni o'ziga bersin. Insofni o'ziga bersin. Lekin masalan, mana u o'sha kelinni ham, bolalari bor-ku, to'g'rimi? Ertaga o'zini ham o'sha holga tushib qolsa nima bo'ladi? O'shanda masalan, mening bolalarim navbatma-navbatda qaraydi deya olmaydi-ku. Voy, sizlar malika sizlarku, uydagi ishlarga hech qaramaysizlar. Qaynanaga qarashga vaqtingizlar yo'q sizlarni. Endi uyda ham ozgina o'zimizga pardoz andoz qilsak bo'ladimi? Tavba qildim. Hozir ishdan keldik, xolajon, o'z qaraymiz oyjonga. O'z qaraymiz. Keling, bu yoqqa o'tiringlar. Qani opamlar? Yotuvdilar, hozir kirib chiqdik.
Yana ovqatlari yo'q bo'lsa kerak, qotgan nonni suvga bo'ktirib yeb o'tirgandirlar. Yo'q, ey ovsinim, ovqat qilib qo'yaman dedi, qilib qo'ydingizmi ovqat? Voy, opajon, o'zi hozir keldim-ku, endi qilaman hozir. Ertalab qilib ketaman dedingiz-ku. Ulg'irmadim, o'zi ertalab bo'lsa o'qishim. Ana ko'rdingiz, ovqat ham yo'q oldilardi. Har doimgidek qotgan non suvga bo'ktirilgan turibdi. Hozir qilamiz mana ustimiz yechib. Hozir qilamiz, xolajon. Sansalar bir-biriga. Sizlar o'tirib turinglar, biz choy damlab kelamiz, ovqatni ham qilamiz. Ichmaymiz choy. Opam to'ymagan joyda biz choy ichib o'tiraylikmi? Menga qaranglar. Sizlar xomsib yengan bandalar, shuni bir bilinglar. Bu qilgan ishlar hammasi ertaga o'zingizlarni oldingizga qaytib keladi. Mana opamni shunchalik sizlar xo'rlayapsizlarmi? Ertaga mana sizlarning ham bolalaringlar bor. Sizlar ham o'g'il uylantirasizlar, qiz chiqasizlar. Hammasi oldingizga birma ketib, ketma-ket keladi. Nimani o'ylayapsizlar sizlar? Sizlar yosh bola emassizlar. Endi sizlarga qaynonalar gapira olmaydi deb, nima qilsanglar xohlagan ishlarni qilib yuratgan emasmi? Salimdo qarasangiz bo'lardi qaynonalarga. Nimaga bizga bunaqa gapiryapsizlar? Mayli, qaynonamiz sinsizlar, biz chi sizdimayapmiz. Bizi boshimizda erimiz bor. Sizlar shunaqa urushlarga haqqingiz yo'q. Sizlarni umuman ishingiz bo'lmasin bizlar hayotimiz bilan. Bizlar hayotimizga umuman aralashmanglar. Qani o'g'illari ham kelsin. Men o'g'illarimdan ham gaplashaman. Mani opam yemasdan, ichmasdan shunchalik qilib, bolalarni katta qilib, oliy ma'lumotli qilib, mamlaka sizlarni bo'xatirgan qilib qo'yganda, mani opamga endi qaraydigan odam qolmadimi? Voy, vohma qilmang, iltimos. Bo'ldi, hozir qilamiz o'sha odamni. Nega vohma qilmayman? Namcha vohma qilib tashladingiz. Chunki oldin keldim, mamlaka qilib bechora quruqman deb o'tiribdi. Ovqatlar qilib ketyapmiz, yemang deb aytyaptim oyim sizga. Aytsa aytmasa ko'rinib turibdi. Yeb qo'yganlar siz kelguncha. Hol ko'r, rang so deydi, ranglar so'lib tamom bo'lib qapti. O'zi ranglari shunaqa edi oyim. Icham bunaqa emas. Siz achib o'tgan bo'lsangiz, o'zingiz ovqat olib keling, xo'pmi? Jijonga. Sizlar nima ish qilasizlar? Sizlar nima ish qilasizlar? Bitta opajon men ketdim, qiling. Hozir chakay turmaydi bular. Biringlar uni qilinglar, biringlar buni qiling. Bitta qaynonaga qaramaysizlarmi? Xudodan umidinglar yo'qmi sizlarni? Xola bo'pti, o'zingiz bosing, yuring oyim yoniga kiraylik, ovqat qilib qo'ysizlar, choy ichib ketasizlar, yuring. Qaraylar u bechoraniga. Qaraymiz, yuring xola. Qani eringlar qani sizlar, men eringlar bilan gaplashaman. Kelinlarni endi bu yerda nima desak bo'ladi? Savodsizligimi yoki bo'lmasam tor fikrlashimi sabab bo'ladi. Avvalo inson qancha aqlli, zukko bo'lsa, o'zi sabr qanoatni ham ongidan o'ziga singdiradi. Mayli, bu kunlar o'tib ketadi, vaqtinchaki bu kunlar deb o'ziga singdirish kerak-ku. O'sha vaqtda kelinlarni biz ko'rishimiz mumkinki, bu yerda savodsizligi, aqlsizligi, oilaga nisbatan sabrsizligi ko'rinadi. Agar o'sha kelajakda o'ziga ham shunaqa kun qaytib qolishi yoki ertaga o'zi ham farzand tarbiyalayotganda farzandlaridan qaytib kelishi mumkin shunaqa kunlar. O'sha narsani u to'liq tushunib yetmaganligi shu savodsizlik natijasida bu narsa kelib chiqadi. Agar inson aql idrokli bo'lib o'zini boshqara olganda o'ziga singdirardi-da. Jon, qalaysan? Yaxshimisan? Ha, bilasan-u. Ha, erim bilan kafega bordik, o'qishdan chiqib. Ha, mana erim juda ham yaxshi ko'radi-yu, bilasan. Kim bor uyda? Voy, charoq. Xo'z qarama. Voy, assalomu alaykum, opajon. Yaxshi keldingizmi? Charchabing? Rahmat. O'zi sezmay qolmadim telefonda gaplashib. Ay, telefondan bo'shamaganingizdan keyin sezmaysiz-da. Har doim telefondasiz. Bu nima yurish? Kelin poshi? Nima qilibdi yurishimga? Bu nima kiyim kechagi? Yur kiyinishlaringiz. Ja, o'zingizni qo'yib yubormadingizmi? Bunda lozim kiyim yo'qmi? Ibo qayoqqa? Lozimdan farqi yo'q mana. Ovqat qildingizmi? Oyim kirlarini yuvdingizmi? Yo'q, qila olmadim opajon. Faqat telefondamisiz? O'zi endi gaplashdim. Har kelganimda telefondasiz. Qachon bunda insof beradi sizga? Qachon? Onam qotgan non yeyotdilar. Uyat bormi sizlarda, ikkita o'sinda. Akukalarni gapirmasam ham bo'ladi. Shuncha ish bor uyda. Nima, menga xo'jayinchilik qilgani keldingizmi?
Canım bir teyip gittiyle yu. Eğer açın otken bu siz o kadar da uzayıp gip koyun, hop mu? İplap. Opki var mı? Kara var mı? Benim uyum var, cayım var. Benim uzatkenle onam. Siz kelinsiz, kız buluşuz kiri. Selmin de o insopki tartıpki keliyindi. Şunca yakışı gapır var mı? Çaraz? Bence karayın. Ben hayatımda aralaşıyor muyum? Hop mu? Ben okuşum var, okuşum kiri, tüketişim kiri. Hadi bu işlerle ulguramı yapman. Bari ne? Kalk gitmezsen, şaşmıyor dur. Açılıyor vaziyizi. Ha git yokal uyuyunca. Bir terbiye. Lekin o'sha vaziyatda onam shunaqa ahvolda, ko'ryapsanmi? Ukasiga shu narsani ko'rsatish mumkin edi, to'g'rimi? Uka, o'tir, yoshligini eslatish mumkin edi. Ke, bolalik yillarimizda onam biz uchun tayyorlagan ovqatlarimiz qanday yerdik, biz qanday mazza qilib yerdik. Lekin bugungi kunda onam mana shu ahvolga tushib qolishiga sen, men sababchi bo'lmayapmizmi? O'sha narsani ukasiga to'g'ri tushuntirganda ham bo'lardi. Hozir bu yoqda ukasining oilasida ham notinchlik kelib chiqdi. Onasi bu narsani xohlamasa ham, yana o'g'ilni onaga nisbatan muomlasi o'zgardi, yanada yomonlashdi. Aslida o'sha yerda ukaga, kelinga emas, ukaga tushuntirish kerak bo'lardi. E, bilasanmi ukam? Anu yerni oldim-ku. Yep, mendan boshqa yana bir 3-4 ta odamga sotib qo'ydi. E, tinchlikmi? Charos qaqib ketasan, nima bo'ldi? Tinchlik emas, men ketibman. Maşu uyuzu yelkemi çukuru görsün, hop mu? Nima bo'ldi, kelin, nima bo'ldi? Ana, opangizdan so'rang, hammasini. Urushdan jali o'sha chiqarsizlar. Yana opam. Yana opam. Maşu hech bizdan ko'ra olmayaptilar shu opam bor. Menga qarang, opangiz hamma xizmatingizni qilsinlar, hop mu? Siz ham xizmatingizni qilsinlar. Men bu yerda chora emasman. Ey, xullas, men ketdim. Hey, kelin, hey. Hey, charos. Bo'ldi, bo'ldi, qo'y, qo'y. Aka, qaytaring, qaytaring, nima qilaman? Hozir to'xtan, sening bilan gaplashinglar, qani, nima deydi? Birpasda kelin maqsadiga yetib, mana bilmayman nimani ana qiladi, shu kelinlarni ham kelin unda ko'rmaydi bu. Opamchi, bizani ko'ra olmayaptilar. Mana shu uyning egasi bo'lmoqchilar opam, bor-u. O'sha kelin masalanchi mana uyiga borsa, ukasi xuddi shu ahvolni qilgan bo'lsa, u qanaqa chidagan bo'lardi. U ham xuddi shu ahvolda. A unga ham uydagi ukasining xatini boring, siz ham bilganingizni qiling, mana men shunaqaman desa, nima degan ahvol? O'ziga sab ko'rish kerak-da. Alo. Uyga keldim. Bo'pti, hozir gaplashamiz. Ha. Sukut. Oya. Ey oya. Oya. Tursangizcha yotib olganingizga qarang. Oye, men keldim, turing o'rningizda. Qilar ish qilib olib yotishingizga qarang, hech balo bo'lmaganda yotibsiz, oyoq cho'zib olib. Tursangizcha tez-tez. Nima u qilar ish qilib olib yotibsiz? Gapira olmayman, lekin hamma ish qo'limdan keladi, o'tirib olganingizga qarang men bu yoqda. Sizni tilingiz yo'q bo'lsa, mendan ayib. Yig'lamang, yig'lamang, menga yig'lab unaqa ko'ynim bo'shatmang meni. Opam nima qildi? Nimaga keldi opam? Siz chaqirgansiz opamni. Nima meni hayotimga aralashyapti opam? Nima meni xotinimga baqirib ketdi u? Bechora charosrasi yig'lavotdi menga. Opajon unaqa qildilar, opajon bunaqa qildilar deb. Siz chaqirgansiz-da opamni. O'tirib olib, hamma ishni pishitib o'tirasiz. Keliningiz yosh bo'lsa, yaqinda uylangan bo'lsa, u davrini surish kerak, o'qish kerak u charos. Siz bo'lsangiz faqat unga nima deydi, ani ishlaringizni buyuraverasiz, buyuraverasiz, yetmaganiga opamni ham chaqirib qo'yibsiz. Ha, bechora yig'lab ketdi endi. Mahalladagilar ham gapiraveribdi-da, oyo, nima qiling? Ro'zg'ori qilib qo'yayotgan bo'lsam, kelinlaringiz qarayotgan bo'lsa, kelayman bor yetmaganiga sizga qaragan. Ya'ni sizga nima kerak, men tushunmayapman. Ko'zingizga yosh olib yig'lashingizni qarang, mana oldimda rol o'ynayapman bu yoqda. Ezvordingiz bor-ku. Adamni tushib pishingizda ko'rmayapsizmi ish qilib? Kasal bo'lib yotib-o'rasiz, yotib-o'rasiz mana bu yoqqa. Assalomu alaykum. Salom alaykum. Hola tuzumisiz? Keling. Keling, hali o'tiring. Charchamayapsizmi? Hozirda mikrofon qo'yib baqirvasan. Duo qiling. Odam siqilib ketdi. Oyim gapira olmaydi, o'zingiz ko'ring. O'yini ko'rgan kechirganlar shu bo'lsin. Xudoya Alloh shifo bersin. Xudoya xudovanda mana shu nabira to'ylagacha
Sapa sapa bulup tılleriz bırak bulup yapıradık ama gitin sizden. Etken eskiyesin Allah'u ekber. Yaparar mı kirli? Sen mi erpeğin hamurgen adam diyece? Doğuk kalıp, ha? Bunu mı kıyayın? Kanaka bir bela oğul buldun sen. Sen kulağı sahip kevası mı diyeyim anne? Ben ayın bile yaplaşı oturdum. Vay, ben yukarı havlu geçtirip attı. Hemen avazların. Yaparırken geplerin bütün havlu da geçtip, öte cancel bu atı budup sekin kirli ben de karıp durdum. Karasam ce tıllarım bırak. Ha? Kaşını birdi sanki, gözlerini birdiler, tıllarını birdiler. Yendi yine nemesine baksın mı beçeranı? Ha? Canına baksın mısın? Hiç narsaları kereyemez ben. Gelmiyse mi? Adayını hazır, islap hazır gebrin gebrin kara. Kaysın adam oğul şu gebti gebradı. Ha? Ha? Hale, beni hatırım ketip kaldı. Hale, beni hatırım ketip kaldı. Şu onamı dersinden ketip koyun. Opamı çakırı olur, resi cancalı kıttılı. Ben kara. Tılları yok, lakin nime diyen bu sürü yazı bergen layım. Hiç kanaka yaz bergen yok. Ben ki resi yığladı beçeri hatırım. Nime kılışı bilmenin az, nime kılışı yiyen bilmeyen mi? Sen ilk gelin yeterliyim bitti burumun kıyna organından kıyım. Opengem iştik yegen bulsa, yegen dur. Açın kendinden yapırgen dur. Openin hatı oruçkıma gel, onasını yanına alattı. Onan yanına alattı. Beni yanıma kim alattı? Eteli ki uçsuz. Sen erkek kişisin. Nadan, yapırgen geplerini iştiyim sen. Hazıma hamasını iştirip ben ozum. Yani bu beçeranın ayıbı, silahın tukkanı mı? Kottak koyganı mı? Sen şu tıllarını bırak kılmasını bakırarken koyganı mı? Hala yegelleri aldı da yemegeller getirdi. Nimeden kemçiliğiler var bu lan? Hamasını körü bile oturup ben. Kemçiliğiler var. Ay yapırsın. Yapır ağabey sizden, yapır insan. Yaz vereyim aşı halege. İz var değil bari. Hatunumu apke günüm için bir neyse bu pamasız böyle şıkılın. Bu miydi kıda halese? Hiç aldın ki nime kokşamaydı ya. Cüda katta özgürgen ki bu ha? Ben tanımayı kaldım oğluyuz hazır. Kan dağıdı, kanaka akvar geçip kaldı bu. Ha? Oy, yendim da. Aynen ey sizden irke toyginem bana, asalginem. Bana oğluyuz gelin, kolga abuptu. Yendi şunu gapı gap. İlacımız kança. Siz bilen bizi davrımızda, bari giyem, yoga giyem, çıdap, ha? Kegen ketken, çırağıyla kütüp, çırağıyla kuzatıp, kaynana, kayıntalanı hürmet kıludik ki, ha? Böyle katke karab ketişi atı bu yaşla. Ne maksaya buladı yendi bulanı? Huda halası yendi, insaf versin deyimiz. Fakat yendi dua kılamız, ne maklamız içimizde. Acabımız insaf verip, salgını yani bir üç turuyla ötkenlerken basılıp kalışar. Bollarımızdan erkeklar yigitlarni shunaqa o'zi bilarman bo'lib ketishdi. Azga mehr oqibatsiz ota-onasiga bo'lishdi. Oiladagi oqibat uzoqlashishdi. Ayol kishini ham azgina aybi bor deb o'ylaymanda. O'smir yoshigacha agar ayol kishi farzandlariga mehrli bo'lib, mehr-muhabbatni ko'proq beradigan bo'lsa, o'sha o'smirlikdan o'tgandan keyin o'sha mehr-muhabbatni bolasi onasiga qaytarar ekan. O'sha o'rnashib qolar ekan. O'shaning uchun oilada men hozir tepada ham o'tganimdek, ayol kishining vazifasi mas'uliyati juda ham katta bo'ladi. Endi bu erkaklar o'sha mehr-oqibat onasidan ko'rmagandan keyin, oilada ko'rmagandan keyin, onadan ko'rmagan mehrni uylangandan keyin xotinidan ko'radimi? Yaxshi gapni eshitadimi? Keyin o'sha xotiniga asosan shu xotinimning gapi to'g'ri ekan, men uyda ko'rmagan mehrimni men xotinimdan ko'rdim dedi. Uyda eshitmagan shirin gapimni xotinimdan eshitdim dedi. Xotinini o'sha aytganini qiladigan bo'ladi. Assalomu alaykum, xolajon. Yaxshi mısınız? Sağ olun, yaxshi mi? Keldingiz. Üzür, xolajon, az gün kutkuzib qo'ymadim mı? Yo'q. Qal ishlar bilan bo'lib. Tinch bo'lsizlar, bolalar yaxshimi? Rahmat. O'tiribsizlarmi? Xolajon, o'zingiz yaxshi yuribsizmi? Yaxshi, Xudoga shukr. Jiyanlarim hammasi yaxshimi? Hammasi yaxshi. Yaxshi o'tiribsizmi? Xudoga shukr. Xolajon, nima gaplar? Ishqijon, nimani eting, qaysi birini eting, bunkalaringni qanaqa tartibga chaqirishni bilmadim. Opamga umuman qaramay qo'ydi ular. Mazalari yo'q, og'ir ahvolda. Ovqatdan berishmasa ekan. Quruq nonni qo'yib, oldiga shunday sog' choyni qo'yib ketarkan kelinlar. Xolajon, men ham yo'lda bo'lib, o'zi yaqinda keldim. Uchimchi kirib, xor olib turardim. Endi uzoq yo'l. Yaxshi ish bo'lmadi-ku, xolajon. Opamning mazalari yo'q, Yusufjon. Qottasi-chi, Ravshan,
Abu Shohruh abla o'g'il bola qaqa qaravatdi. Unisi unga savatdi, bunisi bunga savatdi. Xullas kelon opamga qaraydigan odam yo'q. Endi vaqti kelganda bizni o'qitdilar. Qotta qildilar. Endi qarigan chog'larida xor zor bo'libdilar-da, xola. Mashinaqa kimga aytaman, kimga aytaman bularni? Endi xolajon, onajonimni o'zim uyga olib ketsam. Ko'narmikinlar? Kim biladi? Ko'narmikinlar, yo bormaymandirmikinlar? Avvalambor olib ketsang, ko'nglim to'q bo'ladi. Ulaga nisbatan seni ishing butun, sen kattaroqsan, senga ham opamni ancha xizmatlari singan. Yaxshi bo'lardi opam nimadir killa. Endi xolajon, sizdan iltimos. Onajonimni nima bo'lsa ham ko'ndirasiz. Xullas, onamni olib ketaman uyimga. Faqat bu yog'i endi sizdan onajonni ko'ndirib bersangiz bo'ldi. Bu yerda masalan bu ayolni o'gay farzandi onani qadrlaydi. Ona mehriga zor bo'lganligi natijasida u o'z onasini, ya'ni o'gay onasini uyiga olib ketyapti. Chunki u yoshligida onasini yo'qotdi va bu ayol uning xonadoniga ona bo'lib keldi. U tirishib, tirmashib, mehnat qilib o'zi oyoqqa turdi, moddiy mablag' to'pladi, ma'naviy jihatdan ham qashoq bo'lib qolmaganligi natijasida u o'sha onasini qadrlab, e'zozlab ham hurmatga sazovor bo'ldi, ham xalq oldi, ham o'sha mahalla ko'y oldi deb bir o'zi uchun hurmat topdi. Opamni o'gay o'g'illari o'zim qariyman, o'zim olib ketaman. Onam menga kerak deb shunaqa debdilar. Xola, sizga aytdilarmi telefonda? Ha. Men gaplashib turmayman-ku ular bilan. Mana endi kelin, mazza qilib yashaysizlar, qaynanaylasiz, bemalol. Ozodsizlar, yashaysizlar. Oyim, biz uyda ham yaxshi yashayotgani, yomon yashayotgani yo'q edi. Oyim, endi oshoqatlar sansalar, och to'qini qop ketyaptilar. Endi bemalol yashaysizlar. Ozodlikka chiqishadi, endi ikkita olsin. Ha? Xohlagan ovqatini qilib yeydi. Keling, mazza qilib yashaysizlar, ikkita olsin, mazza qilib, oyim ketsalar. Yayrab yashaysizlar bolalaringlar bilan. O'zi oyim shetda bo'lsa ham yaxshi yashayotgandik. Ha, ko'rdim. Voy, ana qaynam keldilar. Keling. Assalomu alaykum, onajonim. Tuzumisiz? Nima bu? Hamma qariyalar yig'ilib, qovab o'tiribsiz. Tinchlikmi? Hamma yig'ilibdi-ku, majlis bo'yotdim deyman-a, kenay, nima bo'yotdi? Majlis, majlis. Eshitasiz, xolajon. Nima bo'yotdi, xola? Yusufjon, olib ketar ekanlar. Yusufjon? Okeng. Eslisimi, bizga kelardilar, Yusuf aka. Ani, o'gay akami, o'gaymidi bu bizaga o'gay aka-yu. O'shani olib ketar ekanlar oyimi? Lekin bilmayman, u yerda qanaqa qarashlar ekan, bizdan ham yaxshi qaraydimi, yo'g'im bilmayman. Voy, mazayu, ha? Ha, oyi. Maza qilib endi boy xonadonda, ha? Nam chechin yomon sani? Yo, onamni o'zim olib qolaymi deb o'tirdim-da, xola, onam yaxshi ko'radilar meni. Ha, onam. Ol qo'lingni qaramaganingdan keyin, umuman tema oyimga. Umuman tema, yaqinlashma. Ko'rdik qaraganingni, umuman yaqinlashma oyimlarga. Yaxshi ko'rgan onam. Opa, siz umuman gapirmang, o'zi charo sizni deb ketib olgan, bilasizmi? Siz mani oilam, bizga odam sizsiz. Asan onaga qaramagan bola sansan, noinsofsan san. Tushundingmi? To'g'ri. Noinsof deydi senda kelani. Yana oyimga gapirayotgan gaplaringni qara. Shuncha odamni izda qilib. Shularni yoshiga yetib yurish kerak, shularni hurmat qilish kerak. Bo'ldi, oy yig'lamang. Shuncha qaynama o'shdingiz. Voy, kemaysiz ham gapirmaysiz, sizda ham gap ko'p. Sizda ham gap ko'p. Bular bizani yoshimizni halitdan hisoblashyapti-yu, ha. Hali o'sha yoshga o'zlik yetarmikin, opajonim? Yetamiz, xudo xolasi yetamiz. Seni bilmadim kelajaging nima bo'lishini. Hamma ayda nima bo'lsa ham, ona sog' bo'ling, majlislarni yaxshi o'tkazib oling. Qilmish qidirmish, qilmish qidirmish, qarab qo'y, bilib qo'y buni. Mayli xola, yaxshi o'tiringlar. Choy ich, nomard. Qo'y, siqilmang. Bular yoshdagi xoh hech narsa bilmayapti. Ertaga qaytar dunyo qaytishini ham o'ylayotgani yo'q. Bezligini qarang buni. Bezish, besh quyurishini qarsangiz-chi? Kerilib. Ya assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qanday yaxshimisizlar? Kelaringiz. Sizlarmi? Bormisiz? Assalomu alaykum xolajonim. Oh.
Yıklama, yıklama anacan. Anacan. Yıklama. O git gene, gel bunu ona gidin. Bari barışta oğlum. Bari ona da onunla. Ben borsayız. Kursa böyle ben. Ona da onun bir barıştası bulasız, onu canım. O iyi mi? Rahmet sizi gel. Bereket topu, tanış sağ olasın. Ona canı sağ olsun, öyle niyetle gittili. Hemen dertli bimarlığa şifa bir, hemen Allah panahı da esrasın. Rahatlarını bir geliydi, kuru bir işle nasip kısa. Allah, insaf versin, gelinleğin, bolleğin. Hemeyle yaşlı bizine, yaşlı oturtulama. Rahmet. Uyuştuzumuzuz, yaşlı şükür, ana canım. Büyücüle, oğulmuzla. Hıdağa şükür, hıdağa şükür. Hale, sağ olun, tanış olun. Şimdi, onamızı yendi, hanıdanımıza abarıp, hanıdanımızı perişte sıkamakçı ben. Şimdi, elbette. Onamız bize borsayız, bize kursan bulamız. Hazır, ballarımıza, davaralarımıza gitsem, şimdi kursan çekini kursayız, şimdi uyanın ayıtı bu muydu de? Ay, sanki gel, şimdi ben bilemem, hiç kim bilmesin ya. Hala mektepe çıkmazsın. Birinsin ki, şimdi hareket kılışı atıldı, sana mektepe veremez, izin de şuna. Nasıl akıllı balaydın, yaşlıyın diye. Vay, ake. Ayımı tez tez ap kip durayım, tam okusup kalmasınlar. Bizi kem kip kip dursunlar, biz hem soğanıp kalamız. Ana canım mı, Allah olasa, fakat silahını giyemez. Bütün dünyanı eğlendiremem, Allah olasa. Ana canım, canı sağ olsun. Bir sağ olayım, selamet olayım. Fakat size sağlık risk gereği bize. Bugün hemen ise topladı. Sağlık topulmuydu. Doğru mu ana canlı? Rahmet, doğru. Rahmet Yusufcan, rahmet. Barizge şükür, rahmet. Ana can, sizi dualarız bana icabet bulup, bütün başka korumayan cöylerim hemen korup geldim. Siz dualarız bana, çünkü dereceye yetiyorum ben ana canım. Şimdi hazır nevaralarıyız, ballarıyız, hepsi sizi kutuşuvattı. Eğer şimdi ruhsat birseyle, ben ana canımı alıp gitsem. Kanı ana canım, yürüyün şimdi. Uz, şimdi sığmadım mı? Karagen çoğumda. Uz parlantılarımdan bunu kutma genedim. Bu uyda. Çolum bilen, ne niyetle de kurup, kilinle kılamız, toyla kılamız. Navaralarını oynatıp yürüyemiz. Niyet kıyamaydık. Şimdi ahır, oğlumu uyuyup gitediğim buldum. İnsan yürüyen hamas giyem, oğullarım giyem, kilinlerim giyem, insan yürüyen. He, maktabine barıp, benim ola işini kılıyorum. Hiç kimse sıdımıydı. Eşti mi? Vay bu, kaynı canım. Kimler karıyla? Çekil yapsı mı? Bilesi sökene ya. Yaraşken mi karıyla? Çekil mezak var size, ayım yu. Peki bitti gelip ettiği mi? Oo, işte mi? O yelkemden şu ne kıta adarıldı. Bilesi mi nümege? Nümege? Ona mağabey gitti işte. Mezak var mı? Aydın. Bilesi mi hakikaten o mu? Hatun nabke yenge etme endi sekin bari için. Kelada olsun ama. Yok ki ayım. Kelada? Yugurup kelada endi. Allah ayım bu kanakı kim etkendi. Şöyle bu kanakı duhu sefaldiyiz. Vay bu. Kol uçu bilen bir şey miyim mi? Sarpada gelen bu hatun taraftan. İyi. Bizge bir varsın. Olsun ama geldin. Şuna kadar duhu ile de. Hakem yiyem eti koyarız. Cez orkesi. Ne mi yapıla? Ciyanlar maktabı cönet olsun. Şu hazı bari bir malı barıp geri orada yapmam. Onemle haber yolu. Bilmedim, siz havara mı yapsın mı? Uzun işim tıkılı atıp diyor, hatunumu ap kıyasam böyle mi? Ap geleyim, bari derru, hazı keledi, ketti onam, siz keledi olsunum. Bekince, bir taraftan. Kutuldu gileyken. Tövbe tövbe de yapılıyor, sokuyor ya kardeş, kıyneli. Onu düşünüş yetmesin mi? Mahalledekileri gapıdan hep kutuldaki kaynacan, avukat vermeyemse diyorum, hamas yaman karışıklı etkendi. Yani hiç kim indemeyem. Ben kettim, hatunumu ap kıyasam. Bari, bari. Çakman kelin. Aş baş tırıya hatlarım. Ben zor dastır kalan. Aş botramız. Botramen o katlanamız. Ap kelin olsun ama tez tez. Ana canım, hani?
Yürü yindi. Ovkatları yoktu mu anacanım? Yakşa. Yindi. Hadi uydu oturuyor dedim de. Kilim de bahrediniz açılıp karayı. Şaharımız karayı. Kanaka çöyle bulup gitkenleri. Yindi hadi uydu oturuyorsan bu bildi de. Yindi bütün dünyanı sizge hala aylantıramaz. Dünyanı korsatamam anacanım. Sizge yakın bozu buldu. Karayı. Koçalarımızda karayı anacan. Kan da o yakşa. Kan da karayı bahrediniz açıladı. Yaxşı. Ona canım yürüyün. Yürüyün. Hali ko'p joylarni aylantiraman. Hali bu hammasi holva bo'l. Hali shunaqa joylarga olib boring. Shunaqa bir bahridingiz ochilib, bir maza qilib endi dam oling endi siz ham. Mana qarang. Uylarni qarang, ona jon. Mana. Bir narsani guvohi bo'ldim. Bir 80 ga kirgan onaxon sanatoriyada dam oldilar. Shu odammi? Ayollı bir yigit kelip op kelip joylaştırdı. Her gün telefonda telefon kıladı haliga ayolga. Onajon qanaqasiz. 3 gün 4 günde kelip xabar op ketadi. Şunda sekin oturup sorardım. Onaxon bolalarga juda tarbiya bergan ekansiz. 3ta farzandim bor dedilar. Bu meni tilab olgan o'gay o'g'lim, yana 2ta farzandim bor dedilar. Ben kıvatken o'gay oğlum bana her yıla op geladı, sanatoriyaga joylaştıradı, 3 gün 4 günde kelip xabar aladı, her gün telefonda ballarımına, navaralarımına gel. Bunu ben tilab olganman bu balani, ulg'aytirib o'ylantirdim. Ana qarangda, 3ta farzand, 3ta farzanddan o'gay o'g'illi kıvatken işini ko'rdingizmi? O'zini farzandlari. Okuyan, oliy ma'lumotli, xabar o'tiradi. Lekin o'g'il o'g'ilni qilayotgan ishini qilgan yo'q hech qaysi. Kimdir var mı bitti? Kim geldi? Ha, gelin, yaxşı mısınız? Ben halayız mı? Ha, hala, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Yaxşı mısınız, tınç mısınız? Rahmat, özünüz yaxşı mısınız? Rahmat, Allah'a şükür. Ay, gelin, ahvalizdi qari. Opam şu uydu yaşavadgarlarıdı, uyu faizi, barakası bar idi. Hazır bana indi opamdan ki, ne faiz bar, ne baraka bar. Mamnaq ahvaliga tushib yuribsiz. Oldinlari qaytar dunyo 40 yilda qaytadi desa, hozir 40 kunda ham qaytyapti kelin. Mana 1 yilga qolmay qaytib turibdi. Opamni qancha xo'rladinglar, mensimadinglar, xor qildinglar. Mana endi o'zingizning ahvolingizni qarang. Hozir kim qarayapti sizga? Xola, gaplaringiz to'g'ri. Kim qaraydi? Hech kim qaramayapti, o'zim eplayapman. Hojayinim ham, jiyaningiz ham ketgan bilmayman. Necha kundan beri yo'q. O'g'illarni olib ketganlar. O'zim eplab o'tiribman. Onamlar bir kelib turibdilar. Ha deb kela olmaydilar ular ham. Uyga olib ketay desa, kelinlar yonida bu ahvolda yura olmayman. O'zimdan o'tganini o'zim bilaman, xola. Hamma gaplaringiz to'g'ri. Qaynonamga qilganim mana qaytyapti. Xola. Jiyanizam yo'q anchadan beri bilmayman. Qayerda men bilan umuman ishlari bo'lmay qolgan. To'g'rida ko'r xotin kimga ham kerak. Hech narsaga yaramasam, ko'zim ko'rmasa. Kim biladi o'sha olgan uchastkada uylanib olganmikan? Bitirib qo'ydim degandi. Lekin o'sha bitirgan uchastkani ham ko'ra olganim yo'q, xola. Ovsinimi yo'q gapirmasam ham bo'ladi. Turtkilagani, turtkilagan, lekin yomon yo'lga kirib ketgan ovsinim, xola. İçkilikka berilib ketgan jiyanizam. Alamini faqat aroqdan olyapti. Xullas xola, hamma nima qilgan bo'lsak, hammasi mana xudodan qaytdi. Mana ko'zim ko'r bo'lib, hech kimga kerakmas bo'lib o'tiribman. Ha, mayli, kelin qilmish, qidirmish deyishadi-da, shuning uchun
Nima yordam kerak bo'lsa, men mali yordam qilaman. Bizda rahim shafqat vijdon bor har qalay. Rahmat xola. O'ylamaysiz. Shunchalik aytganingiz uchun ham rahmat. Charos. Eh, charos. Men zan nomard deb onamdan voz kechib o'tiribman. Eh, ona. Seni deb onamdan hammadan voz kechdim seni deb. Sen nima qilding menga? Nima qilding? Sen beni yer qilding hammani yonida. Shuncha qilgan yaxshiligimni bilmading. Ona, sizni sog'indim. Ona. Voy aka ahvolim qarang. Kechiring meni, ona. Voy mana, mana mana shunaqa bo'lib qoldi mana. Xotini ketib qoldi mana. Aka ahvolim qarang. Yo'q, aka. Menga qara. Senga nima bo'ldi? Ha? Men tajab ketdi. Onamni rozi qila olmadim, aka. Shohruh, nima bu ahvol? Yurishingni qara, turishingni qara, bu nima? Senim nima bo'lgan? Mana shunaqa bo'lib qoldi, aka. Nima qilay? Kuchim yetmayapti buni. Menga qara, Shohruh. O'zingni qo'lga olsang-chi, ukam. Bitta xotinni deb shu ahvolga tushdingmi? Xotin nimas, aka? Xotinni deb onamni norozi qildim men. Meni. Menga qarg'ish degan. Shohruh. Aka, uyga olib kiringlar. Seni qarasang-chi. Seni uyga olib kiringlar, aka. Voy, sharmanda bo'lmam. Yur uyga kiramiz. Yur, tur. Tinch qo'yinglar. Yur uyga. Shohruh, o'rningdan tur. Tinch qo'yinglar. Yur uyga kiramiz. Onamni sog'indim. Tinch qo'ying meni. Menga qarab ukam. Yep, bitta. Shu xotinni shu ahvolga tushib o'tiribsanmi ukam? Ha, menga qaragin, o'zingga qaragin, bu ahvolingni qaragin. Ya qanaqa yigit edingsan? Qarasa. Yurganingda qadamingda o'lchoqlarda yurishingni qara, turishingni qara. Turmoqdingda tur. Bu ahvolda birov ko'rmasa sharmanda, sharmanda. Ko'rsa ko'rar, hammasi. Sharmanda. Keling aka, yuring uyga. Sharmanda bu. Ko'rsa ko'raversin. Onaga bo'lgan yomon munosabat tufayli kelinlar dard orttirdi, o'g'illar ichkilikka berilib ketdi. Oiladagi nosog'lom muhit yuziga qalqib chiqdi. O'sha ona ketgandan so'ng bu narsalar hammasi ko'zga tashlandi. Oiladagi baraka ona bilan ketdi, o'sha katta farzand, o'gay farzandni oilasiga. O'sha oiladagi baraka, rizq-ro'z ona bilan ketdi. O'gay farzandni oilasida ona qadrlanib, e'zozlanish bilan birgalikda o'z farzandlarining oilasidagi munosabatlar endi unutilmaydi u narsa. Ona unuta olmaydi o'sha munosabatni. U o'sha ketayotgan vaqtda ham o'zi nahotki o'zim o'stirgan, o'zim undirgan farzandlarimni oilasiga sig'madim. Uni qalbida shunaqa kechinmalar o'tdi. Lekin afsuski jamiyatda shunaqa insonlar ham bor. Bu kimgadir ibrat bo'lish kerak-da. Bu narsani ko'rib o'zi uchun odam xulosa chiqarish kerak.